Bibrat kanalı. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, sizlar bilan har doimda Habib Brat kanali admini. Do'stlar, mana kechagi bo'lgan voqeani sizlar ko'rdilaring, TikTok hamma joyda videolar qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Aytmagan bo'lsam pizda bo'lsiz. Siz da bo'lsiz. Yo'q, yo'q. Ey, menga qara, namoz qilma. Ey, turtma. Sen o'zing pizda bo'l deb gapirasan. Ishtingmi? Pizda bo'l, pastan. O'zing pizda bo'l deb gapirasan. Nomoz degan bola bilan Iskandar Makedonovskiy ukamiz ikkalasi janjallashib qolgan. Endi janjal nimadan chiqqan? Janjal Nomoz degan bola mashinalarni topshiraman, kechga keladiganlaring kelinglar deb Iskandar chaqirgan. Iskandar boryapti o'zi bir ikki kishi bilan borib bir mashinani topshirsa bir ko'raman degan maqsadda boryapti. Lekin hech qachon o'ylamanglar, ular hech kimga mashin bermaydi. Iskandarni u yerda bir 15 kishi kutib olyapti. 10 kishi, 15 kishi, men bilmadim endi. Nech kishi bo'lsa kutib olyapti. U yigit ishi emas, birovni orqasidan tosh otib, birovni orqasidan urish. Mard bo'lish kerak. Iskandar shu yerda bugun tortish nimadan chiqib kelyapti? Tortish mana shu jamiyat, mana shu xalqimiz, akukalarimiz aldanib qolayotganini ko'rib turib, indamay tura olmayapti. Ana shu Iskandar ham masalan boshqasi ham ko'p kishi chiqyapti. Lekin hamma ham chiqmaydi. Haromxo'rlar chiqmaydi. Mana surochni kutini men ochaman. Polni videolari almendi turibdi. Polni qanday qilib xalqni itarayotgani. Bu nomardlar faqat orqadan tosh otadi. Bular mard emas. Bular men nima uchun buni kuyinib gapiraman? Ertaga bizni o'sib kelayotgan yoshlar hammasi qumorboz bo'ladi. Iminni, masalan, mana shu Nomoz degan bola o'zi Tojikistonlik ekan. O'zi Tojikistonlik, o'zbekcha gapirib, biz mana O'rta Osiyoga tanildik, deyaptimi? Biz laqaylar deyapti, O'rta Osiyoga tanildik, deyapti. Endi bilmayman. Laqay degan endi o'zini urug'i bo'lsa kerak, qanaqadir bir og'aynlarimiz tanildik deyotgan bo'lsa kerak. Sizlarni pullaring bilan tanilyapti, ko'ryapsizlarmi? Sizlar bor-ku, kallalaringni ishlatinglar. Nima uchun sizlardan bilet olasizlar? 2 million, 3 millionlik mashina nima deb beradim? 2 ming rubl pulga. Hammangdan 2 mingdan yig'ib oladi, mana beradi. Sizlar faqat aldanib qolyapsizlar. Sizlar kallalaringni ishlatinglar. Qayerda yo'q, Nomozga pul berasan, anovga berasan, nima deydi? Suroch xopizga berasan, otoshga berasan, Aliyaga ko'payib ketdi bular bor-ku, shunday ko'payib ketdi. Loliga o'xshab xalq puliga qarab qoladigan bolalar ko'payib ketdi. TikTokda vashi gapirmasa bular, uyalmaysizlarmi? Bular nima uchun janjal qilyapti? Janjalni maqsadi mana shu biznesiga xalaqit qilyapti. Qora mehnat qilib ishlash yo'q. Sizlarga yaxshi gapirib, chiroyli gapirib, ko'zlaringa qaray qilib, sizlarni hammalaringni tarayapti. Ishlaysan, mana yerda qancha azob. Dollar baza ko'tarilib ketdi, dollar ko'tarilib ketsa, o ko'tarilib ketdi deyapsiz. Lekin nima uchun ko'zlaringni yumib turib, yarim oylik emas, bir oyliklaringni berib yuboryapsizlar shularga? Baribir sizlarga hech qanaqa ish narsa bermaydi. U shunday pul kissasiga tushdi uni. Mashinni olib kelib qo'yadi, yangi mashinni sizga berib yuboradi. Bermaydi. Hammasi bular mashiniklar bu ishni qiladi. Normalni odam qilmaydi. Normalni odamlar qilmaydi. Nima uchun bular jalb qilyapti? Bularga qonuniy chora ko'rilmaganiga men hayronman. Bular hamma azartni igraga jalb qilyapti. Azartni igraga jalb qilyapti. Yoshlarni miniyasini buzyapti. Ertaga bizning kelajagimiz nima bo'ladi? Kelajakni hech kim o'ylamaydi. Mana bu surochlar bor-ku, 5 yillik uy qurdi. Hozir men qanday qilib suroch kimlar bilan kelishib olgan, qanaqa kasallar bilan kelishgan, qanday qilib mashinni bergan, hammasini qanday qilib mashinni chiqarayotgan, hammasini chiqarib beraman. Suroch bunday, suroch bunday deb ta'zim qilayotganlar hali ko'rasan senlar. Endi hamma yozmaydi, surochni laychalari yozadi. Surochni otashni laychalari. Do'stlar, aldanib qolmanglar, hech qachon hech qaysiga ishonmanglar. Bular sizlarni aldab, shaytonday sizlarni arvab turib pulni olyapti, pullaringni olyapti. Sizlar bolalaringni rizqi bu, sizlarni ota-onangni rizqi. Mana yerda nima uchun ishlab yuribsan? Shularni boqish uchun, bular boqish uchun ishlab yuribsizlarmi? Bular indamay pulni olaveradi, mazza qilib, kayf qilib yuribdi. Shu pul bilan oilasini boqyapti. Eng ajablanarligi borku, men masalan, hayron qolaman. Ana shu pul bilan oilasini boqyapti shu bolalar.
Qani g'urur, qani jigitlik g'urur? Qanday qilib oilangga yediribsan shu pulni? Bu suroch bor-ku, suroch ham yana bir ikkita qasamxo'rlar ko'p. Mana aka menga bir ikkitasi aytdi, mana aka Shuhrat Musayev deb aytyapti. Shuhrat Musayev deyapti, qarochi deyapti. Deyapti, bermadi. Yo bo'lmasa bilet oldim. Video qiling. Video nima uchun qilaman? Men qilganman unga ham video. Qilganman. U qasamxo'r labzidan qaytadigan odamlarga ishonmanglar. Panda lider bor, Qur'onni ushlab qolsam ichadi. Suroch xofiz boratdagini qabristonga borib qolsam ichaman dedim, bir nimalar dedi. Avliyo boshiga boraman dedi. Qanday qilib shularga ishonasizlar sizlar? G'irt yolg'onchilar-ku bular. Shaytonday arvaydi sizlarni. Shunday arvaydi, ishonasizlar, hammangni taradi. Kakishda aldanib qolmanglar jigarlar. Videoni kengroq tarqatinglar. Bu yolg'onchilarga ishonmanglar. Pullaringni taylamanglar. Yana pulsizlar o'zlaringniki. Farzandingni rizqini, ota-onangni rizqini qayerda yo'q haromxo'rlarga taylamanglar. Aldanib qolmanglar. Sizlar uchun mana kay harakat qilyapti. Mana Xurmacha kanalida Telegram guruhiga kiringlar. Aldanmanglar haromxo'rlarga. Videoni kengroq tarqatinglar. Davlat videodan uzoqlashmanglar, kengroq tarqatinglar. Mana Iskandar bilan janjallashgan uyurdagi videolarni ko'ringlar. Meni to'xtata olmaysan deb janjal qilyaptimi, bilib tushunmayman-da. Rahmat e'tibor uchun videoni